Ko'cha hayot, ko'cha sistema. Автодорожный bolalar kelayotgan ekan. Azizim, shohim, liboya kelsa, nada bu ustidan yugurib o'tib ketilinadi. San nimaga qulog'ing yopib bossan? Ya o'rtoq qo'y, kerak emas. Qilsa ko'rsat. Voy yo'q. Mana o'rtoq. Baribir boryapsan voyni. Ya o'rtoq специально sindirib oldim. O quloq чепуха. Vazelin urib oldim. Urganim o'lyapti. Oylab, yillab turib kelmaydimi? Kelaman, tiqaman, ketaman. Серьезно? San tilingda nima bor? Lezva aylantirishni o'rganib oldim. Qara. Tiling tushib ketdi. Nima deyapti? Ishkali ketdi deyapti. Bo'pti, ketdi, davay, bo'p yurmaysiz. Ko'chada ishga to'polon, qochmaganmiz hech qachon, lutfi kalta yeganmiz, oyoqni bermay dargimi. Bu axir ko'cha hayot o'zi beradi tarbiya. Nima deyapti mama? Ishkal zo'r bo'ldi deyapti. Ya qattan zo'r bo'ladi to'poy. 3 kishi, 6 kishini urib yubordi-ku. San nima qilib berding? Qo'limga vazirlik urganman, oqizaman, uraman, qani? Urdim uchta to'rtasini. Ah, 3-4 marta meni urdi-yu, qo'ling singur. Ey, bu so'te bitta bo'lsa ham lezbi, u bu kimga borib tegdimi? Nima deyapti? Bilmadim. Ko'piga tepdi, ko'piga tepdi. Qanaqasiga faqat menga tegdi. San nima endi ikkinchi qulog'ingni bekitib olding? Ya qo'y o'rtoq, kerak emas. Nima kerak emas? Mana bunisini ham sindirishdi. Ikkalasi xunuk bo'lib qoldi endi. So'te, san na bitta odamni qo'rqitding, na kimgadir tiqding. Talpada tiqdim, kimgaligini eslolmayapman. Menga tiqding. Tek qidirib yurdim men buni. Men akalarimni chaqirib qo'ydim. Nada bu dit hozir kelsa so'rab olamiz. Ey yo'qoling. Ko'cha hayot, ko'cha sistema. Mandan qolgan, sandan ham qoladi. Akalaring aniq urishadigan bolalarmi? Sportsmen, который kambag'al bolalar. Uka, xavotir olma, kastet bor. O'nchoni ko'rsat. Cho'zamiz endi bu yini. Yo'q, kerak emas. Bu hayotda o'zini kuchiga ishongan